740 model. Turutor motoru var ekan buni. Turutor avion motoriga ega 320 000 km yurdi aksar avtomashina. Az dostlar 2020 yılda ishlab chiqarilgan Sentra olaman degan do'stlarimizchi, mana 2020 yil Sentra 4300 yurgan deymi? 4300 yurgan yaziq. Qadrli do'stlar, Andijon avtomashina bozoridan Nexia kutgan do'stlarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz 2009 yılda ishlab chiqarilgan Zaz Forza minaman degan do'stlarimiz uchun mana ko'pchilik obunachilarimiz talab va istaklariga binoan Zaz Forza yurgani qadar davom etamiz. Navbatdagisi 2014 yılda ishlab chiqarilgan 200 000 km masofa bosib o'tgan shu Batizdan davom etamiz. Keyingisi 2015 yılda ishlab chiqarilgan avtomashina. Yurgani qancha aka buni? 150 000 yurgan. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Barakot uskanaga xush kelibsizlar. Sizlar bilan muborak juma kunida ko'rishib turganimdan juda ham xursandman hamda ushbu ulug' ayyom bilan butun musulmon ahlini chin qalbimdan tabriklayman. Juma kuni mana xudo xolasa Andijon avtomashina bozoriga yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, sizlarga qo'ldan kelgancha avtomashinalar sizlar so'ragan avtomashinalarni imkon darajasida chiqarishga albatta harakat qilyapmiz. Videoyimiz qiziq bo'ladi do'stlar. Kimga yoqsa albatta like bosib qo'llab quvvatlab bersizlar sizlarni. Hamda kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yish. Esdan chiqmasin, sizlarga yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik hamisha hamroh bo'lishligini tilagan holda videolarimizni boshlaymiz do'stlar. Do'stlar, Lacetti'lardan so'ragan, kutgan do'stlarimiz uchun 2012 yilda ishlab chiqarilgan 160 000 yurgan ekan. 160 000 km masofa bosib o'tgan balon holatlari. Yaxshi holatda. Paysa bo'yicha bir ekan bu. Prinsipiyasi salonimiz lüks chori va chixon zavodski o'ziniki, poli o'ziniki, bar zavodski audio sistema diskiniki. 3ta chambaraynik o'sha birinchi paysalarga chiqqan rul. Oldi orqalarini ochdik, mana shu o'rningimizga o'tkazib qo'ysak, ochib ko'rib olamiz. Motor holatlari qanday aka buni? Yo'q, rasxodlari yo'q-a, xudo xolasi. Xolasi yo'q deb bergan u bizga. Yo'q deb berishgan, yo'q deb sotamiz xudo xolasi. Ikkinchi paketini reduktor o'rnatilgan. Akkumulyator holati yaxshi, pulti bor aka. Pulti bor. Hadoylari qanday? Hadoy o'ta zo'r. Hadoy o'ta zo'r. Optira. Go'zal holatda. Metanimiz 100 tani zapas baloni. Bor avtomashinalar balon kulich. Dam jiratlari orqa zavodda o'zini shumkasini ustidan yana shumka qilingan ekan. Buning kraskalari qanday aka? Kelasiga mana shu oldi qanotda mana shu bitta narsa bor. Yarim pulini odamga nasiyaga ham beramizmi buni aka? Kelishilgan narxda imkoniyati bor. Barteriya qanday mashinaga barter qilamiz? Devo. Devoga. Dokumentga generalni beriladi. Generalni qilib beriladi. Ha, bo'ldi. Ana uni bog'lab ko'rasizlar, asli bog'lasa, Lacetti do'stlarimiz uchun bemalol bog'lanib sotib olishlari mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, 2006-yilda ishlab chiqarilgan BMW aka, buni atamasi qanday bo'ladi endi BMWni? Chorni bumer degani. Chorni bumer degani shu 740 model turutor motori bor aka buni. Turutor avion motoriga ega 320 000 km yurdi aksar avtomashina. Nexia balon qo'yilgan ekan, hozir razmerini topib bilsam aytaman. Xo'p, razmerini topdim mana. Lekin 245 ga 50 li balon qo'yilgan 18 li diskaga. Pulti bo'lsa ochib yuborasiz aka. Ochiqmi? Ha, tepaga tortilar ekan. Xo'p, eshiklar o'zi totib olish funksiyasi bor ekan. Polni privet avtomashina salonlarimiz. Super lyuks desa bo'laveradi endi bizda sharoitga ayniqsa. Parfirovni koja nima qilingan? Chexol taqilgan. Bunda abdufi ham bo'ladi. Axlajdeniya. Axlajdeniya va sidinali grovkalar mana ko'rib turganlaringizni shu joyda. Abduf ekran sidinan sahraniyalari mavjud. Aka, buni oldiga bilad, bizning O'zbekistondan chiqayotgan ishlash mashina tushalmaydi. Tushalmaydi, bu xolasi. Salonni bir lyuksligini ko'rsatyapsizmi? Pioneer audio sistema qo'yilgan ekan. Rulday knopkalar, to'g'risi endi bir hammasini aytadigan bo'lsak, gap juda ham ko'p. Oldini ochib, motorini ko'rsatamiz buni.
Oldunu kandı açadı indi. Eke oldunu aç vereyim eşini. Bir de motorunu kursatı be. Eke çörünü bu merdi. Moşinanın haybatı yam. Özge yarışı. 14 yıl oldun çıkarıl yam. Moşina leke. Kandı açıladı eke. Oyuz açın için. Ana uzun tamşiratlar yam bu oraya. Turu turu abiyom yege. Motorumuz rulları andaki elektrosilinli bo'ladi bular aka. Polni privod aytib o'tdik. Buni aka polni privodni oldi orqa qilsa ham bo'ladimi yo? Bo'ladi, oldi orqa. Oldi orqaga almashtirsa, o'zgartirsa bo'ladi avtomashinani. Baki o'yinlarni tahlilanishini ham ko'rib turibsizlar, baholasa. Avtomashina juda ham chiroyli. Bu benzin rasxati qana bo'ladi endi aka? Benzin rasxati qana bo'ladi? 15 ta aka. 15 ta. Agar Fena vardı, 20 tane yap çıkardı. 20 tane yap çıkardı. Gaz koysa olaydı mı? Propan. Propan koysa olaydı. Koyman yani yakışık. Benzinde mingen yakışık. Bu maşına mingen de koyman yakışık. Bu eke trikseli misin eke? O zaman mingen maşına mı? O zaman mingen maşına. O yüzden o mizde. Nerede kanca eke bunu? 16 bin eke. 16 bin doldur. Kame bu. Kelişemiz. Kelişemiz. Barteriye kadar maşına vardır. Barteriye. Barteriye. Fakat pülye sattı da. Nerede pülye? Dokümentiye genelinde veririz. Dokümentte mamması yok. Kiraskeler kandı? Toz da kiraskes. Kürasiler az dostlar. Doğalısın. Hakem yolu bölen kalıp geliştire verelim. Az dostlar 2020 yılında işlem çıkarılırken centra olamayan diyen dostlarımız için. Bana 2020 yılında centra. 4300 yürgen değil mi? 4300 yürgen yazıyor demek. Balon zavatsızki uzun iki. Elegant plus diyordular. Hakem. Salonumuz lüks, full komplekte serimiz, Lacetti için, Gentra için. Barba bagaj sidinyası var. Black rofke düğmeçesi var. İşte sırpanış, başkanı olduğunu alıyor. Zavod halatdan uzgarışı köre taşıp koyuş, tolos. Yani giner sana. Tez tezle, görsatı otamız. Xo'p, akkumulyator holati. Yaxshi, endi zavod qanday qo'ygan bo'lsa shunday turibdi. Yangi holatda hamma narsasi gaz qo'yilmagan aytib o'tdik. Kraskalari chizilgan, qirilgan joyi ham yo'q aka. Chizilgan, qirilgan joylari ham yo'q. Shu qolamiz, semka qolamiz aka. Tabas balonlari tushmagan, hidi ketmagan. Bagajni balon ko'rishda ham kiradi. Bor o'zining o'rnida. Narx qancha buni aka? 13 ming kami bor, 16 million krediti bor foizsiz. 13 min kamini kelishib olgandan keyin 16 million kredit to'lab olish kerak. Kamiga ketay bilan birga aytsak qana bo'ladi aka? Kelishtirib aytsak. O'zi aytishchi cho'tiladi xolos. Hozirroq o'tiladi xolos. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga ham beramiz buni. Faqat kredit to'lab oladi. Kreditga imkoniyati bor. Barterga sharoiti bor aka? Yo'q, barter ham bo'lmaydi. Naqd pulga sotiladi. Dokument qana bo'ladi aka? Dokument Daveriniz? Daveriniz, generalini daveriniz verilir. Generalini çıkıyor orada. Çıkıyor orada, imkaniyatı var işte. Centralini, hangisi de olamayan diyenler için. Şu full'ı. Benim ola bağlanıp. Satı barışları mümkün buladı dostlar. Katırda onlar 2015 yılı işlep çıkardı. Yani köbüt buladı. Nabette yaptı masinamız. Yürgen'i kança ekebini? Yürgen 122.000. 122.000 kilometre mesafe basıp oldu yaptı masinamız. Pozisyon bu ise 2. 3. 3. pozisyon. Çünkü ben istedim. Salonumuz lüks, poli çihol körüler var, çiholi. Zavaz gözünün üstüge, ki dakika tur taşınlayan eki. Bar bar audio sistemi, Xitoycha qo'yilgan eki. İki de fleşke, SD kart, AUX. Biz hamma imkoniyatlari bor. Audio sistemi qo'yilgan eki, görüşümüz mümkün. Bunun motorları yaxshi mashina, açıp da ko'rib olaman eki. Enerji akkumulyator. Motor holatlari yaxshimi aka buni yoqmaydimi? ABS bor, kondisioneri bor albatta. Ikkinchi pakerini metan ustanovka qilingan, zapravkasi oldiga qo'yib. Kraskalari qanday aka? Kraskasi mana shu krilasda bor xolos. Kraskasi? Ichiga o'tmagan. Krilasda bor xolos. Ichiga o'tmagan. Ko'rib ko'rsatib olishaveradi aka. Hadovlari qanday buni? Zo'r hadovlari. Hadovlari ham yaxshi. Hadovlari ham yaxshi, bexijolat, stalnoy rangi. Hop, metan mana 90 tali temir metan qo'yiladi asosan. Zapas balonlari yaxshi holatda ekan. Balon kulish ham kerak. Hamma komplektlar o'zining o'rnida turibdi, azizlar. Ertasi o'sha komplektatsiya bo'yicha 3. O'sh kiriluvda bor xolos, qolgan joyi toza. Motor hadovi yaxshi. Bu tirikchilikmisizlar, dehqonchilikmi aka? Men dehqonchilik bu bizga. Dehqonchilik. Narxi necha pul? Narxini endi
Şu bir 77 lira sosyal edip durup. 77 satamız deyip durup. Kelişemiz yani. Kelişeceğim, hem imkaniyeti bu. Bu. Narxini aytdi aka, buni dokumentda muammosi bo'lmaydimi? Generalni berib yuboramiz. Berib yuboramiz. Generalni imkoniyati bor. Barterlik qana mashinani barter qilamiz. Sotamiz, barterlik bo'lmaydi. Sotamiz. Ali bir 3-4 so'm pul yetmay qolgan odamga ham kelishamiz mana. Kelishamiz. Barterni dokumenti berib, 1-2 oyga kelishinglar. Kelishinglar. Ko'rasizlar do'stlar, Cobalt minmoqchi bo'lganlar 77 ni atrofida deyaptilar, ozmos o'tib ham berishamiz xudo xolasi yo'li bilan qilib. Zas Forza minaman degan do'stlarimiz uchun mana ko'pchilik obunachilarimiz talab va istaklariga binoan Zas Forza yurgani qancha aka buni? 86,500 km yurdi. Saka diskada o'zini komplektatsiyasida chiqadi. Saka diska buni paysa bo'yicha nechisi aka? Hali Abagrev sidini. Abagrev sidini. Hamma narsasi bor, ha? Bor, luks. Eng oxirgi nima? Eng full komplektatsiyasi, baka oyligrovkasi bor, Abagrev sidini bor ushbu avtomashinalarda. Kondisioner, ABS tormoz. Airbag, ABS tormozi bor, ko'rishimiz mumkin, mana bu yerda. Kondisioner bor. Kichkinagina tablosi bor. Yurgani qancha edi aka? 86,5. 86,5 dedi-ku. To'chini esa 86,500 yurgan. Uzuni hali agrar eshitillari ham yaxshi buni eshidik. Ha, pozitsiyalikda, uch pozitsiya. O'shada. Uchta bosqichda ochib yopiladi. Hop. 1,5 avtomobilda motorimiz. Aytib o'tdik, kondisioner ABS-larini. Akkumulyator holati yaxshi. Mana ABS-i kattagina. ABS to'g'rimi? Buni aka, motorlari qanday? Yaxshimi? Yog' rasxoti yo'q. O'ta go'zal. Go'zal. Bir gram rasxoti yo'q. Yog' rasxot qilmaydi. Yo'q, beraman. Hadoylari qanday aka? Hadoyi zo'r. Endi ma'lumot o'rnida aytib o'tsak aka, buni hadoylari Nexian hadoyiga to'g'ri keladimi? Endi nimasi? Yumshoq qattiqlik darajasi aka, yangilikda endi bu. Yo'q. Bu Nexiadan meni minib ko'rdim. Ya misol uchun minib ko'rgan uchun savol berib so'rayapti aka. Yumshoq, ha, yumshoqligi Nexiadan yaxshi. Mana yumshoqroq balon qo'ysa, yana ham yumshoq boshqa bo'lishi mumkin. Filizavasi ko'yida mana. Zas Forza mokri asfalt rangda. Meki orqasiga ravon nima yozib qo'yishdi. Buni, ha, orqani ochib qo'yasak-a, mashina. Bichay droparasida bo'lardi, nima? Gaz qo'yilmaganmi aka bunga yo yechib qo'yildimi? Umuman qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan. Zapas baloni bor, komplektatsiyasi o'zini joyida. Xudo xolisa balon kirish ta'm kiratlari. Buni kraskasi qanday aka? Kraskasi bu chap tomonda eshigida bor. Chap tomon eshigida kraskasi bor ami endi? Yengil. Yengil ustida. Ko'rib ko'rsatib olish kerak ekan buni. Ha, ha, ha. O'rindiqlari ham mana ancha keng ekan, yaxshi mashina. Chiroyli. Xudo xolisa. Ana ko'ramiz, pechati bor. Endi bittasini ko'rsatdim, to'g'risini. Eski mashinalar yo'shab hammasini tiqib chiqarib olamiz. Narx qancha aka buni? Narxi aka oxirini aytaymi, kami bor deb. Oxirini aytaymi aka, keyincha kamini qilamiz. Odatda shunday bo'ladi aka. 5,5. 5500 dan kami bor. Jindek kami bor. Jindek kamini qilamiz. Ozgina. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga ham beramizmi aka buni? Faqat naqdga sotamiz. Bu tirikchilikmisiz yoki dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. O'zingiz mingan mashinangiz. Dokumentni egalarini beraveramiz aka. Bir yo'l nomiga o'tkazgani yaxshi. Afalmina. General. Siz ham generalingizdasiz, afalmina bo'lgani yaxshi. Barteriga qana mashinani barter qilmoqchisiz aka? Menga boshqa ish uchun. Boshqa ish uchun pul zarur. Pul kerakligi uchun sotilyapti. Ko'rasizlar aziz do'stlar, faqat naqd pulga aka bog'lanib savdolashib sotib olishlar ham mumkin. 5,5 dan kami bor deyaptilar. Qadrli do'stlar, Andijon avtomashina bozoridan Nexia kutgan do'stlarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Yurgani qancha aka buni? 331,000 km yurdi, lekin balon holatlar yangi, yaxshi holatda ekan. Salonlarimiz chiroyli qilingan ekan, koreysniviga bejvi. Ikki xil rang ishlatib chiroyli qilishgan ekan, qora. Chexollari ham shunaqa, naketkasi bor, deryanli, bar bor. Barni ham chiroyli qilib afishka qilingan ekan, endi ozmos urini qopdi lekin. Yurgani haqida ma'lumot berdik. Oldi orqasi ochiq ekan. Bu motori qanaqa aka? 1.6 aka. 1.6 motor, yo holati. Holati yaxshi, yaxshi. Yo'q. Yo'q, rasot qilmaydi. Yo'q, akkumulyator yangi. Balon yangi. Akkumulyator yangi ekan. Konditsioner ishlaydimi aka buni? Konditsioner ishlaydi. Shlankasi ulab qo'ysangiz bo'ldi. Ishlaydi. Bu trubka ulab ketsa bo'ldi, bu tomonga ketgan trubka. Ulab qo'ysangiz bo'ldi. Luks bez gidralikami? Prostoy konditsioner. Prostoy konditsioner, gidralikasi ham yo'q. Ikkinchi pakalini metan ustunovka qilingan, zapravkasi oldiga qo'yilgan. Orqalarini bir ko'rsak.
Şunları mümkün. Üstelik temir mi yeter lan hafta mesinede? Yeter mi lan? Orkaları ya şümke bu yine ki. Bunu kirasiyeler kan neyse pes ben onumuz var iken bana güzlendiretiyorum. 20-30 faiz var. Oldu oradan kattım. Strasni udara bu mu yine ki? Bunu pülünü kança etmemiz. Bunu ayrıca yakınlaştırıp 4600 de yapıyoruz. 4600'ye veriyoruz. Yolku veriyoruz. Bir kemi var ha, bir turda tarafta yapacağımız mı? Tur tepesi. Tepesi. Kırıbırgı verilme oldu yapken bazar. 4100 yapken bazar verilmeyi, daha halese koşulsa verilir. Yani bunu ne adam ya nasıl geçecek? Yok nasıl geçecek? Bank haberi aramızda. Bank haberi aramızda. Berteriye kadar hoş ne verdir? Kobalt'ı kılar aramızda. Kobalt'ı bulsa, sudan pül verip, kirişin yan halde. Damaz Kobalt'ı kılar aramızda. Damaz Kobalt'ı verteri var iken, dokümeti kendilerini veririz. Dokümeti ama basılmıyor. Bağlam körəsini əziz dostlar, xudo xolası akamız yolu bilan qalib kelishtirib beradi. Dostlar, sparklardan davom etamiz. Navbatdagisi 2014-yilda ishlab chiqarilgan 200 ming kilometr masofa bosib o'tgan shu avtomashina. To'tta amortizatorlari, balonlari yangidi aka. Xudo xolasa, amortizatorlar bilan balonlar yangilab qo'yilgan avtomashina yurib turibdi hozir. Bir ko'rsatamiz. Salonimiz luks paysa bo'yicha 2 aytib o'tadigan bo'lsam. Ko'rigi bor, chexol bor avtomashinada, bar qo'yilgan, audio sistema, zavodskoy, video registrator hamda zadnik kamerasi bor ekan, video registrator ham bor. Avtomashinani oldini ochdik, xudo xolasa ko'rsatishda davom etamiz. Orqaga pardasi bor ekan, vetrosashtalar qo'yilgan avtomashinaga. Motorni ishlab turgan joyini ko'ramiz. Mana shu spaklar, mana shu yerda qashqasi ko'p bo'ladi, spark ko'bitlari. Yetib olishamiz bilmayman. Holat yaxshi, akkumulyator motor holat ishlab turibdi, ko'rdingiz masalan, eshitilayotgan bo'lsa, sizlar hech bekanini metan ustanovka qilingan, habesi yo'q odam. Konditsioneri bor, avtomashina 2015'dan biz adashib chiqqan. Sparklar ham ana Cobalt Next 3'larimiz. 2015'dan adashmaysan. Buni kraskasini bu qanot bilan orqa eshitadi-da. Eshit betida polni. Orqami? Ha, eshit. Oldu götmeyen. Polni. 65 TL temir metan zapas balonu bor. Avtomashina kompletlari ham joyida turibdi azizlar. Ko'ring ekanmisiz ana. Kechikkan sensilik. Buni narxi nech bil aka? 5.5 ming deyapti, jinda kamini beramiz. 5500 dan kami bor aka. Birinchi bozorim yo narx ko'rdim aka mashina. Mashina narx ko'rdi. Qancha qilishdi aka? 51 kılıçtı. 5100'ye vermedik. Ciddi tepesi yürüse. Ciddi tepesi yedümelese veririz. Bunu yarın pülü nakit adamıya nasıl yiyen çıkaramız mı ki yok? Veririz yarın pülü nakit olsa 2 ayı. 2 ayı fakat. 2 ayı veririz. Bundan pülü köpeği olsa 3 ayı kılıçımız mümkün. Yok yok. Fakat 2 ayı verilir. Dokümentiye genelini veririz mi? Hemen yok veririz. Dokümentten olması bu mıydı? Barterge? Barterge yok. Barterge yok. Fakat nakit pülüye 1-2 ayı variant kılıçımız mümkün. Ko'rasizlar azizlar 51ga berishmayapti. Xudo xolasa 1-2 qo'ldan siltasalang, berib yuborishlari ham mumkin. Aziz do'stlar, Andijon avtomashina bozoridan hamyonbop Spark kutgan do'stlarimiz uchun mana navbatdagi Sparkimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan mazkur avtomashina. Yurganini 220 ming deyishdi. Oldini ochib olasiz. Oldini ochdilar ekan mana Delcor akkumulyatorda ozroq qurim bosib qopti. Yaxshi lekin holati. Bu nima tomon deb bosgan, ko'rinib turibdi o'zi. Tutlari bor, xudo xolasa. O'sha Toshkent motor deymiz, konditsioneri bor, ABS yo'g'idan ekan. Ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan. Motor holatlarini olib so'raymiz, gidravlikasi bor avtomashinani. Bu yerda kraskasi bordi, aka. Mana shu yerda qanotda. Qo'ygan joyi toza. Texnik holatlari qanday aka? Motor hadovoylari. Hadovoylari. Yaxshi, chexol poli ko'ringlari bor avtomashinani. Xudo xolasa yaxshi. Behijolat. Ko'rishimiz mumkin, tarbidaga chexollarga tashab qo'yilgan. Orqalarini bir ko'ramiz. Orqa tomonlari stulchalar bilan chiqibdilar aka. Bemalol osuvda qilamiz-da. Mashinada o'tirish ham jonga tegdi. Temir metan aka. 65 TL temir metani bor, zapas baloni. Yaxshi holatda. Lijbi bor. Buni puli nech pul endi aka? Puli nech pul? Pulini endi
ettire bolsa 51 ga beramiz. Variantga ham kelisha olamiz. 3000 puli bormi, 2500 puli bormi, 4000 puli bormi, 3 oy farqi yo'q. Luboy viloyatga kelishilaveradi. Luboy viloyatga. Imkon darajasida minaman degan odam pul sanasa beriladi. To'g'ri, minaman degan odamga beriladi. Beriladi. Dokumentiga muammo bo'lmaydi, aka. Hozir bo'ladi aka. Xohlasa generalni xohlagan dokument imkoniyati bor. Barterga imkoniyat qilaveramiz. Qilaveramiz, qilaveramiz. Barterga ham xullas hamma imkoniyati bor ekan. Shu pul sanab minaman degan odam bo'lsa bo'ldi, xudo xolasi. Shu kerak xolos. Bog'lanib ko'rasizlar, sizlar 5 u 1 ga naqdga beraman deyaptilar. Endi variantga kelishilinadi boshqa xonalariga imkoniyat darajasida kelishib, savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi. 50 bit. Aziz do'stlar, Matizdan davom etamiz. Keyingisi 2015-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Yurgani qancha aka buni? 150 mi yurgan, balo holatlari ancha yaxshi ko'ringan bo'lsa kerak. Spark rul qo'yilgan ekan. Bu pozitsiyasi prostoya, gidravlikasi bormi? Gidravlika. Gidravlikasi bor. Shumkalar bo'lgan ekan polnik. Chihol bor. Ha, amortizatorlar Spark qo'yilgan ekan. Ko'ringlari bor. Audio sistemasi flash kaustli, Xitoycha audio sistema qo'yishgan 157 ming. Bosib o'tgan masofasi qulay bo'lishi uchun Spark rul qo'yilgan. Mana pataloy ham ajoy. Chiroyli qilib berishgan ekan, chihol bilan bir xil qilib. Uyg'unlashtirib deymiz. Motor holatlari qanday aka buni? Rasxoti yo'q, yog' yemaydi, xudo xolasa aka. Yog' yemaydi, rasxoti yo'q deyaptilar. Shutali motor, akkumulyator holati yangi desa bo'ladi. Delkor akkumulyator qo'yilgan ekan. Aytib o'tganimizdek, gidravlikasi bor, metan ikkinchi pakalini ustanovka qilib, mana shit kuniga ayni muddao bo'ladi. Uyda ham yoqsa bo'ladi, yoqib qo'yishgan ekan. Shuni ulab olib, yoqilinaveradi. Kraskalari qanday aka buni? Toza aka. Kraskasi top toza. Metani temirmi? Orqasini. Orqasini ochib berasiz, bitta ko'rsatib berardim aka, kalitga ochilar ekan. Chevroletimiz ham bir ajoyib. Prostoydi ham, orqasini ham kalitga ochadigan borishganda. 65 tali temir metan, orqalari shumka qilingan ekan, kraskasi tozadilar, zapaskalari. Bor avtomashinani yetib olgani yetadigan. Narx qancha aka buni? 4500 kam bor. 4500 kam bor. Chekilishtiraylik aka buni. Chekamantirib beramiz aka. To'rt atrofda gaplashib qolamiz aka. Yoni berida. Yarim pulimiz naqd bo'lsa nasiyagachi. Beraveramiz. Beraveramiz. Generalni beramiz dokumentiga. Aha, beraveramiz. Barteriya qana mashinaga barter qila olamiz. Bo'ladi aka. Devo mashinalari bo'lsa, svejiy bo'lsa, imkon darajasida. Kelishtirilinadi. Do'stlar, bog'lanib ko'rasizlar, akamiz nomerlarini ekranda qoldiraman. Aka, firmada yuraman degan odam bo'lsa ham, minoradan putyovka bilan aka? Ha, minorada. Minorada. Bog'lanib ko'rasizlar, do'stlar, xudo xolasa kelishtirib berishadi. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan Matiz MX bo'ladi. MX aka bu. MX pozitsiyada. Yurgani qancha edi? 47 ming kilometr yurdi. Aka, bu tirikchilikmi sizlarga? Tirikchilik ekan mashina. Oldi oynalarimiz knopkada, orqasi mexanitskiy poli. Bor ko'vri bor, chexol zavodskiy o'ziniki audio sistema. Aytib turibdi, 47 ming bosib o'tgan masofasi. Salon holati svejiy, orqa yon oynalarimizda ham knopka orqa o'ynaydi. Orqa yon oynalarimizda parda. Orqa labuydi o'zida ham pardasi bor avtomashinani vetrozashtalar qo'yilgan. Ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Akkumulyator holati yaxshi, shutali. Motori yaxshimi aka buni? Hadoylari ham behijolat, xudo xolasa. Gidravlikasi bor, beskansiyalar aka. Kraskasini toza deb o'tdik, ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan, temirmi aka metani? Temir. Temir metani bor, zapas baloni tushmagan ekan haqiqatdan. Orqalari butun kraskasini toza deb o'tdilar ekan. Buni puli nech bin endi? Ha, yopilmaydi, bo'ldi, bo'ldi. 4800 dan kami bor. 4 da atrofida gaplashamizmi? Yo'q. Qancha gaplashib olamiz? 4800 dan ozgina. Ozroq kami bor deb yozib beramiz aka. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga ham beramiz bundan. Yo'q, yo'q. Faqat naqd pulga sotiladi. Barteriya qana mashina barter qilinadi? Barteriya yo'q. Barter ham yo'q. Bitta baloni yangi. Faqat naqd pulga ekan, dokumentga generalni beramiz aka. Dokumentga generalni bor, 4800 dan kami bor deyaptilar. Ozroq o't beraman, xolos. Yatilar, lekin mashina svejiy yaxshi holatda bog'lanib savdolash, sotib olishlaring mumkin.